Assalomu alaykum. Kodiz uchun maxsus Java'dan boshlang'ich darslari. Xo'p, bugun sizlar bilan xudo xohlasa final keywordni qanday ishlatish kerakligini o'rganamiz. O'tgan darslarda ham ozgina haqida ma'lumot berilgan edi. Lekin xudo xohlasa bugun to'liqroq mana shu final keywordni qanday ishlatish kerakligini o'rganamiz. Xo'p, deylik, mana bizda klass bor, bitta test klass degan. Va o'shanda bitta o'zgaruvchi bo'lsa public int deylik, m degan o'zgaruvchi va endi final bitta o'zgaruvchi yaratamiz. Public final, bu yerda tipi yoziladi, o'zgaruvchining tipi xohlasak string deb qo'yishimiz mumkin. Kelinglar mana name deb qo'ydik. Xo'p, mana bu yerda tipini har xil yozsak bo'ladi. Int yozib qo'ysak ham bo'laveradi. Bu yerda hozir xo'p, oddiy o'zgaruvchi bilan final o'zgaruvchini farqi nimada? Final o'zgaruvchi yaratilgandan keyin uni initialize qilishimiz kerak, ya'ni unga qandaydir qiymat berishimiz kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, final o'zi final tarjima qiladigan bo'lsak, oxirgi, yakuniy degan ma'noni bildiradi. Demak, final o'zgaruvchini qiymatini o'zgartirib bo'lmaydi. Uni faqatgina bir marta initialize qilinadi mana bu yaratilayotgan paytda va dastur ishlash davomida final o'zgaruvchini qiymatini o'zgartira olmaydi. Kelinglar mana shuni bu yerda hozir sinab ko'ramiz. Ya'ni mana test klassdan bitta obyekt oldik. Test točka deymizda mana bizda m edi. M degan qiymat oddiy o'zgaruvchi. Oddiy o'zgaruvchining qiymatini 5 ga tengladik va mana bu yerda hozir shuni ekranga chiqarsak bo'ladi. Mana bu yerdan 5 ga teng bo'lib qolgan ekan, mana 1 ga deb qo'yaylik. Xo'p, mana ishlatamiz. Xo'p. Mana bu o'zgaruvchiga biz nima ish qildik? Qiymat berdik va uni konsolga chiqardik. Mana bu yerda biz uni qiymatini o'zgartiryapmiz. Agar biz mana shu yerda hozir test tochka mana age, ya'ni final o'zgaruvchiga qandaydir qiymat bermoqchi bo'lsak, mana bizga kompilyator ruxsat bermaydi. Bu narsa xato deyapti. Chunki bu final o'zgaruvchi va uni qiymatini o'zgartirib bo'lmaydi. Xo'p, final o'zgaruvchilar nima uchun kerak? Final o'zgaruvchini biz konstantalarni saqlash uchun ishlatishimiz mumkin. Masalan, deylik, biz qandaydir matematik formula orqali nimadirlarni hisoblayapmiz, ya'ni figuralarni, aylanalarni, yuzasini hisoblayapmiz. Bizda pi degan soni kerak. Biz ana shu global bitta final o'zgaruvchi ochib qo'yishimiz mumkin, pi deb, va uni qiymatini yozib ketamiz. Va dastur davomida uni mana shu sonni, konstanta sonni qiymatini umuman o'zgartirib bo'lmaydi. Yoki boshqa bir misol, deylik, biz dasturda fayllar bilan ishlayapmiz. Ya'ni fayllar bizda qayerdadir papkada turibdi. Va o'sha yerdagi fayllarni o'qib, udalit qilib, yangi fayl yaratib, shuna ishlab bo'lyapti. Mana shu papkani nomini biz final variable qilib, global variable qilib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni bitta yoziladi bitta joyda, hamma o'sha joydan olib ishlatiladi. Va mana shu qiymatni hech kim o'zgartira olmaydi. Davom etamiz. Deylik, bu mana bu birinchi usul edi, final o'zgaruvchi yaratib unga qiymat berishni. Deylik, mana boshqa usulni ko'rsak, final o'zgaruvchi yaratib va uni oddiygina mana bunaqa blokda initialize qilsak bo'ladi. Mana qiymat bersak bo'ladi mana shunga. Xuddi mana bu yerda m teng deylik, mana 1 degandek initialize bersak bo'ladi. Endi keyingi ko'radigan mavzu, keyingi initialize qilishning sal boshqacharoq usulini ko'ramiz. Ya'ni deylik, biz hozir mana bu yerda mana bitta o'zgaruvchi ochdik. Public static final deylik, mana p deb yozib qo'ydik. Matematikadagi, ya'ni geometriyadagi p 3.14 ga teng. Xo'p, biz buni qanday initialize qilishimiz mumkin? Yana static deylik, mana p teng deylik,
içine bir de double yazıp koysak. 3 üçgen 14 gibi yazıp koyalımız. Bana. Hop, eğer buna bir de statikten optaşasak, bizge ruhsat vermedi. Statik blokunun içi de fakat yine statik uzgar uçularını initialize kılışımız mümkün. Ve bunu yazıp koysak böyle. Ya ki bu mesela, bana adlı blokunu uzada karasak, bana bir dengelik hop, eğer bunu alıp taşısak, böyle demiş böyle yaptı. Bu statik bölgenin için bunda initialize kılışı kim yaptı bunu? Bunu alıp taşısak, bunda normal initialize bo'ladi. Agar qo'yib qo'ysak, initialize bo'lgisi kelmayapti. Xo'p. Demak, mana buni tushundik. Biz static final va qandaydir o'zgaruvchi yaratsak bo'ladi. Ya'ni o'zgaruvchi mana bunday qilib yaratsak ham bo'lar ekan. Endi bu nima degani? Public degani boshqa joydan murojaat etish mumkin. Static degani klassni obyektsiz orqali murojaat etishimiz mumkin, ya'ni klass nomi, tochka va mana bu o'zgaruvchi nomi. Va static metodlardan murojaat etish mumkin degani, xo'p, final degani qiymatni o'zgartirib bo'lmaydi degani. Ya'ni bitta o'zgaruvchida qaranglar shuncha qobiliyat bo'ldi. Agar qobiliyat deb aytish to'g'ri bo'lsa, demak shuncha qobiliyati bo'ldi. Bundan mana shuni hozir bu yerda sinab ko'rsak. Yerda hozir test class tochka mana p. Buni hozir ishlatib olamiz. Bundan ishlatdik chunki bu birinchidan static va public. Agar bu yerda private bo'lganda o'zi mumkin emas edi. Xo'p. Xo'p, endi yana qanday initialize qilishimiz mumkin? Agar mana konstruktorga qarasak, biz final o'zgaruvchini konstruktorda ham initialize qilishimiz mumkin. Agar bu yerda hozir static bo'lmasa, static bo'lgani uchun unga ruxsat bergani yo'q konstruktorda initialize qilishga. Sababi agar bu yerda hozir static bo'lib qo'yganda konstruktorda mumkin emas. Chunki konstruktor bu konstruktor, ya'ni bu oddiy metod, bu static metod emas. Bu oddiy metod hisoblanadi. Oddiy metod deb aytsak bo'ladi. Static o'zgaruvchini konstruktorda ishlatib bo'lmasligi sababli biz boyagi narsa erisha olmadik. Xo'p, agar oddiy holat bo'lganda mana konstruktorni o'zida birinchi qatorda initialize qilib ketsak bo'ladi. Xo'p, endi local variable yaratib bo'ladimi degan savol bor. Final bilan public deylik void local var deb qo'yilik. Xo'p, mana final i teng 0 ga mana biz final int mana final bo'lgan local variable yaratishimiz mumkin va buni xohlasak mana bu yerda xohlagancha ishlatsak bo'ladi. Xo'p, keyingi darsimizda yana finalni o'rganishni davom etamiz.